bo'la qoling, tezroq haydang, iltimos. Ichida bolam juda ozgina qoldi. Shoshganda benzinga ham qaramabman. Benzin tugan. Aka, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Aka, benzin bo'lsin. Ozgina benzin bering, pulni beraman. Bolam kasal, yetkazib olib borishim kerak. Aka, puli kerak emas, keling. Ukam, hozir meni yaxshi qilasizlarmi? Shu zo'rg'a yetib keluvdim. Aksiga olib, pulim ham, kartam ham qolib ketibdi. Telefonam o'chib qoluvdi. 10 litr benzin quyib bersanglar, hozir shu yaqin atrofda turaman. Shuni olib chiqib berib ketardim, maylimi? Yo'q aka, mumkin emas. Assalomu alaykum. Akamlarga polni bak benzin ochib. Yo'q, aka, menga polni emas, 10 litr yetadi. Men shu zapravkani rahbariman. Kecha-kechasi jiyanimni og'ir ahvolda больницаga olib ketayotganda yo'lda benzini tugab qoldi. Sizga o'xshagan yaxshi okaxon to'xtab benzin berib ketdi. Shu voqeani aytib berganda o'zim niyat qiluvdim. Birinchi kelgan mijozga to'ldirib benzin quyib beraman tekinga. Shu sizga nasib qildi aka. Alloh. 2 litr benzin berganimga 100 barobar qaytarding.